Arslı yapılmış. Yani teknik nasıl oluyor? Yani işte Studenski sindrom degan narsa bor. Bilsanglar, birotda imtihon geçirib, birotda uy vazifa geçirib, tekshirish geçirib, 2-3 oy bo'lsa student oxir kunlari ishlayapsizmi, kim ishlayapsizmi? Ishlayapsizmi? Bor. Amalda. Shuning uchun universitetda oddiy narsa bo'lib turadi, hech narsa qilmaydi, hozir mikrofon keladi, deyapman. Gapirishga harakat qilaman, может быть, kimgadir ishitar, kimgadir eshitilmas. Bugun xotira haqida gaplashamiz. Qisqa qilib. Kim mana birinchi marta ko'rishdi? Честно. Hayotdami yo? Hayotdami yo? Yo, umuman olganda. Birinchi marta kim bilan ko'rishdi? Yaxshi bo'ldi. Xo'p, janoblar, yana bitta moment. Mnemonikadan kimga xabar bor? Xo'p, supermiya bor. Так, demak, bugun supermiyachini uchongina qaytarish bo'ladi. Vaqtlar nima tushuni? И mana ozgina qisqa qilib, xotira nimani hisobiga qanday qilish kerakligini gapiraman. Maksimal qisqa, ko'proq savol javob bo'ladi. Sizlar qiziqtiradigan savollar bo'lishi mumkin. Qo'limdan kelsa javob berib, javob beraman. Qo'limdan kelmasa, qatta shu javob topishingizni aytib beraman. Yana qanday ratsionga beraman, birotda adabiyot taklif qilish mumkin, o'qishingiz mumkin, ko'rishingiz mumkin. Sizlarga qiziq bo'lishi mumkin. Student bu o'qishdan boshqa narsa qiziqadigan bitta bir shaxs. Xo'p, demak, bor. Demak, xotira borasida endi men kichkina amaliyotlar yozib qo'yaman. Supermiyaga yoki boshqa seminarlarga qatnashgan insonlar biladi buni maligini. Prinsipe kim yordamlar supermiyaga? Так, ладно. Демек, xotira borasida qaranglar, har bitta narsani ishlash jarayonidagi prinsipi bor. Har bitta narsani o'ziga yarasha prinsipi bor. O'rgatmasdan chiqib yozib qo'yaman. Qaranglar, har bitta narsani ishlash jarayonida o'ziga yarasha prinsiplari bor. Xoh bu eslab qolish bo'lsin, xoh bu nimadir xayolni ko'paytirish, sanash bo'lsin, xoh mavqega chiqib nutq so'zlash bo'lsin. Nima bo'lishidan qat'iy nazar, sizlar qanaqadir prinsiplarni ishlatasizlar yoki metodlarni ishlatasizlar yoki usullarni ishlatasizlar. Juda yam ko'p narsani hozirgi kunda tekshirib bo'lmaydi. Xotiraga tegishli narsalarni aytmoqchi. Eshitganmisizlar kitoblarni varaqlab eslab qoladigan insonlar haqida? Eshitgan. Так, kim eshitgan shunaqa insonlar? Haligi, nima deydi? Kitoblarni varaqlab, varaqlab tezligida o'qiydi-da, hamma narsani eslab qoladi. Eshitganmisizlar, hozir bugun shunaqa yashab kelib turgan inson tanishlarmi? Indeed. Indeed. Savantlar bor, indeedlar qanaqadir roh hokazo. Yana kim bor? Doktor Qaysoyev, Qaysoyev varaqlab hammasini biladi. Yo'q, Qur'on kitobni yodlab olganini aytmayman, yangi kitob oldi. Varaqlab o'qib yodlab olyapti. Afalda bitta narsaga ahamiyat beraylik, juda ham ko'p holatda bunaqa insonlar qachondir bo'lgan, ahamiyat beraylik shu narsaga, qachondir bo'lgan, hozir yoki ko'zingiz oldida bo'lmaydi bu narsa. Siz aytgan narsa Qur'oni karim hadislari, u insonlar qanaqa bo'ladi? Bular Qur'oni karimni bir necha yil mobaynida yodlab, har bitta oyatni qattiq turadi, har bitta suralarni xohlagan joyidan davom ettira oladi. Это уже boshqa narsa, chunki ular уже yodlab olgan kitob. Ko'p holatda odamlar o'ylaydiki, kitobni varaqlab o'qib, yodlab ketish mumkin. Varaqlab, formulachasiga varaqlaymiz, o'qiymiz. Bitta narsani aytamanki, kim shunaqa bo'lmoqchi? Rahmat. Yo'q, просто bugun kafeyatdan uzoqroq bo'lmoqchi. Bu bir kechdan kim millioner bo'lmoqchi? Bormi shunaqa qilyap? Sizlarga aytayapman, kimsiz? Konkretni aytmoqchi bo'lsangiz. Да. Chista statistikaga qaraganda 10 ta odam millioner bo'lmaydi bu.
Yo'q, bitta auditoriyadan. Har xil bitta narsani qaranglar. Hozir men sizlarga bitta prinsipni beraman, undan keyin sizlar bilan so'z eslab qolamiz, xudo xohlasa. Birinchi prosta tak eslab qolamiz, keyin men sizlarga bergan metodika orqali eslab qolamiz. Undan keyin shu metodikani razbor qilamiz. Ko'ramiz, nima uchun bunaqa bo'lyapti, nimaga shu metodika ishlaydi. Prinsiplar borasida, birinchisi lokalizatsiya. Localization, prinsip localization. Lokalizatsiya degani bu informatsiyani nimagadir bog'lashdir. Ishkan bo'lsa-da, Xitoylarning gapi bor, 100 marta ko'rgandan 1 marta, ya'ni teskari 100 marta eshitgandan 1 marta ko'rgan yaxshi deyshadi. Gap shundaki, vizualni qabul qilish insonni juda ham kuchli. Keling bitta tadqiqot o'tkazib ko'ramiz. Xayoliy tadqiqot. Albert Einstein eng yaxshi ko'rgan tadqiqotlar turib bo'lgan. Daltonik qiz. Daltonik bilasizmi? Rang yashil to'lmaydi, yoki qanaqadir rangga nisbatan ko'rlik bo'ladi. Misol uchun ko'k rangni ko'rmaslik mumkin, yoki polosni chorna-beli ko'rish mumkin, hamma yo'q. Chorna-beli ko'radigan qizni tasavvur qiling, ko'zingizdan oldiga keltiringlar. Endi tasavvur qiling, sizlar o'sha shunaqa tug'ilgan, umr hech qanaqa rang ko'rmagan qizga qizil rang qanaqaligini tasvirlab berishingiz kerak. Qo'lingizdan keladimi bo'larsa, nima deb o'ylaysiz? Imkon yo'q. Chunki so'z ojiz deganga bekor aytilmaydi, hatto tilim juda ham ko'p holatda so'z ojiz bo'ladi, til ojiz bo'ladi. Bir marta ko'rgan, 100 marta eshitganda yaxshi. Shuning hisobiga agar sizlar hozir men oldingizdagi bir ota oilangizlar mamlakatingizda turib nimadir gapirsa, 5-6 yildan keyin yoki 5-6 oydan keyin "Esingdan mana shu narsani senga aytdim" desa, qatta bo'lganingda deysiz. Haligi auditoriyada o'tiruvdi, TikTok kelib nimadir gapirib turuvdi, va hokazo deysizlar, o'shandan esingizga keladi. Qatta edi, qatta gapirdi, qatta berdi va hokazo. Birinchi beriladigan savol shu bo'ladi, ahamiyat bersangiz. Ya'ni birinchi prinsip, xotirlash prinsipi bu lokalizatsiya, joyga bog'lanish. Hozir buni uje praktikada ko'rib chiqamiz. Ikkinchi imagination, imagination degani bu tasavvur. Tasavvur bilimdan ustun degan gap bor, Albert Einsteinning gapi bor. Juda bir oshib borgan mana bu chozgina o'z aslini olganda, lekin xotiraga tegishli joyda tasavvur birinchi o'rinda. Bu shak shubhasiz. Dunyodagi eng kuchli xotiraga tegishli xotirasi bor. Mana bu insonlar men taniyman. Shaxsan taniyman, gaplashaman ko'p bo'lib. Berib eskani Shijir, Erdana Shijir kim taniydi? Hech kim tanimaydi. Bo'ldi. Da, qaranglar, ahamiyat beringlar shu joyga. Shijir kim taniydi? Simon Reinhardt taniysizlarmi? Xotirasi eng kuchli inson. Taniysizlar. Lance Schinkel kim taniydi? Alex Müller. Nasafi kim taniydi? Hamdani. Hozirgi kunda xotirani rivojlantirish, miya rivojlantirish modada emas, shuning hisobiga. Tafovutlar masalan tushunishingiz kerak. Shu insonlar hammasi tasavvurni rivojlantiradi, birinchi o'rinda, keyin xotirasi rivojlanadi, orqasidan. Teskarisi hech qachon bo'lmaydi. Men sizlarga bu narsani bitta xayoliy tadqiqot orqali ko'rsatib berishim mumkin. Eng dilimizga yaqin, xotiramizda shuni o'tirib qolgan narsa bu uy. O'zimiz uyimiz, yoshligimizdagi bo'lishi mumkin. Faqat uylar eshigini eslaydi. Hozir uy eshigini eslash kerak. Дверь вспоминает своего дома. Юмизейщики не снимут. Если я снимаю, а сурдащат нас просто не снимут. Юю, что бить юю. Хозяк я сейчас только юю зима. Юю, хата на кегам сушу, так юю зима. Факт то, юйщики не снимешь каркетами. Ищики не хиды болишь ему кукуз. Холис бы на тигиш каркетами. Холис юмиш из мику. Факт то, так цинны хсхан ищу нас. Хоп, ич каркетами. Ич каркетами, тасовор кали. Ич каркетами, нема бог. Юю зи чеда, нема бог, аги тасовор кали. Bardaga ham. Yo'q. Hop. Chiqadi. Dalshi zalga. O'tiramiz. Hop, endi qarab turinglar. Ahamiyat beringlar, men eslayim bilan tasavvur qilinsa bir xil narsa qilasiz. Xo'p, eslayim deyman, ishingizni xo'p, ishingizni tasavvur qilinsa, operatsiya bir xil kechadi. Sababi menimcha, borasan isbotlash imkoni bormi yo'qmi bilmayman. Har holda tasavvur qilish bilan eslash bir xil narsa bo'lsa kerak. Minimalika tushunam. Buni bugun tushunib olasizlar. Ya'ni ikkinchi prinsip bu tasavvur. Uchinchi prinsip repetition, ya'ni takrorlash. Qayta takrorlash, повторение, matchuchenie deydi. Qayta takrorlash jarayoni ham zo'r, ham butun ta'limotga ko'p uchun narsa. Menimcha ta'lim sohasida SNG davlatlari orasida ikkita muammo bor. Birinchi muammo qobiliyatlarga yo'nalish bermaslik. Sababini aytaman. Misol uchun, men maktabda ishlaganman 1.5 yil, 17-16 yillarda.
bolalar nagruzkani tagida hammasi. Aloqa bo'lish uchun hamma fanni to'g'ri o'qish uchun yaxshilab o'qish uchun borish uchun bola 6 soatdan 8 soatga kunlik dars bo'lishi kerak. Bu olimpiya chempionlar nagruzkasi. Psixika sinovi normal inson kamdan kam bo'lsa bunaqa. Kamdan kam yoki o'tib yotgan bo'lib qoladi. Ingeniy bo'lganlar. Yoki inson hamma tomonini bir xil olib ketish kerak-da. Shuni tushunib, bir zabit odam bo'lmasligi kerak, siz kim xushchaqcha ham bo'lib ketmasligi kerak, как бы balansda turish kerak. Shuni hisobiga maktabda beriladigan, может быть, даже университетте берилген фанлар объёмы juda katta. Juda katta. Kimyo, tarix, u bu, or, yodla, qanday yodlash hech kim aytmaydi. Qanday o'qish hech kim aytmaydi. Bu birinchi kamchilik. Sababi biz ta'limda harakat qilamiz, nima undirilmagan yerga narsa ekish harakat qilamiz. Yer undirish kerak endi oldi, ya'ni insonning qobiliyatlarini berish. Qanday qilib shu qobiliyatdan foydalanish o'rgatish kerak, keyin bilim berish sohasida haligi bilim o'zlashishi osonroq kechadi. Shu narsani ishlatish osonroq. Ikkinchisi testovi tizim, variativnost deb bo'lsa, bu katta muammo, menimcha. Muammo nimada? Mana sizlar tak 4-chi kursda bormi? Praktikaga borganlar bormi? 3-chi kursda praktikaga boradimi sizlar? Dars o'tganlar bormi maktabda? Rahmat, qarang. Mavzuni ettirganingizda ko'pchilik mana siz bilsa kerak bo'lsa, bo'lib ko'rganmisizlar? Bolaga to'rt mavzuni aytib bitsa savol bering deydi. Rahmat berganmisizlar? Mana bitta leksiya eshitdim, astrofizika leksiyasini aytyaptiki, mana jiyanim deydi, marojnaga yo bir narsaga olib borib kelaman, aylantirib kelaman dedim-da, jiyanimdan so'radim, biroz yegani boramizmi desa, variantlar qanaqa deb so'radi. Ya'ni haligi A, B, C, D bizda mana bu variantlar bo'ladi, test varianti. Даже тупица 25% шансы бар, һәр битте алхыда алынган, әлегенге туры җавап берип куйыш, туры? Беш нәрсә белмәсәң, юк сөйләп бергезсәң, кайсыр берне туры бергән дип тәхмин. И, шуны хисабыга, шу вариантын хисап ташласа, инсонны тафаккур кылышкә өйрәтсе, мәгълүм репетиция мәгълүматы кирәк, ләкин кайта тәкрарлаш кирәк булады. Кандай кылып кайта тәкрарлаш кирәк дигән мәгълүм бу хисапта шундыйрамы? Һәрхәлдә бер нәрсә төшүнеле. Мен Россия турында нуратка видеом кем көргән. Demak, Rossiya rekordi o'rnatganimda men bir marta eslab qolganman, hamisha rekordlar. 3250 ta raqam bo'lgan. Keyin undan keyin bir marta takrorlab chiqdim. Bo'ldi. Ya'ni bir marta takrorlaganman, zubrit qilib, mana she'r yozganman-ku. Maktab she'r yozganmisizlar? Azob. 200 marta takror, ertalab tursiz, yarmi yo'q. Yani onu kaç tane konuştu. Oha kız oha kız. Kriyle bu olup değilsin o kadar. Neyse de öyle bir şey. Hakkı. Demek lokalizasyon, joyla bağlantı, imagination, tasavvur, repetition, kaç tane konuştu. Bunlar sen işletilirdi. Peki aklım bunu işletiş gerek. Burası zubri tıkayan izin işletisi bu gibi. Az yana bir de kaç tane konuştu. Hakkı da sıra açamaz. Ve association. Asosiatsiya. Asosiatsiya degani nima degani? Asosiatsiya degani qanaqalar informatsiyani bog'liqligi. Misol uchun, men hozir so'zlar aytaman sizlarga, sizlar xayolingizdagi kelgan boshqa bir so'zni aytasiz. Repetitsiya qilib ko'ramiz. Bayroq. Misol uchun. O'zbekiston kerak bo'lsa. Raqob. Arsenal. Real. Kampro. Osmon. Yes. Fanta. Ya'ni assotsiatsiya. Assotsiatsiya bu informatsiyani bog'liqlik. Insonning miyasi assotsiativni kompyuter. Biz faqatgina narrativ orqali o'ylay olamiz. Ketma-ketlik orqali o'ylay olamiz. Boshqacha o'ylashni biz uchun imkoni yo'q. Shu bizni cheklaymiz. Qarab turing, hozir so'z yodlashimizdan oldin yana bitta assotsiatsiyaga, ya'ni biz ketma-ket fikrlashimizga mana bitta hayoliy tadqiqot qilib beraman sizlarga. O'zingiz uchun isbotlab olishingiz uchun buni aytsam. Shotda mashta. Shuna uyingizgacha bo'lgan yo'lni tasavvur qiling hozir. Mashta yugurib ketaylik, ko'zingizdan yumasdan yo'qmi, ketaveradi dash. Kimdir o'z Samarqanddan Buxorodan Namanganga vaqt o'tkazgan bo'lsa, u aqchi borishyapti mashtaga chiqqan joyga. Ketyapsizlar? Uyingizga. Oyoq. Hop, endi besh yil yo'lni birdaniga tasavvur birdan iloji yo'q. Tepadan deyapsiz, faqatgina ko'z oldiga kelgan narsa bo'lishi kerak. Ahamiyat beringlar. Narrativ fikrlash bizda bor.
dünya bilan ishlaydi. Hamma narsada bu genimizdan tortib yubor joyda ketma-ket ketadi. Agar misol uchun men sizga o'zimni telefon raqamini bersam, ikkita raqamni almashtirsangiz, menga tushunmaysiz. 100 ming dollar menga o'tkazyapsizlar-da, ikkita raqam almashtirib qo'ydinglar shu yerda. Oddiy narsa o'zasi, lekin pul ketdi shu yerda. Aktivitetni izlaysiz. Yoki osh kim osh boshlaydi. Misol uchun qanday bosh bo'lib turadi? Nazar son. Va hokazo, ya'ni dubor narsani o'ziga yarashib ketma-ketligi bor. Ahamiyat beringlar, assotsiatsiyalar ham bir-biriga bog'liq ketma-ket bo'lgan turli xil informatsiya. Endi hozir sizlar bilan so'z eshitib qolamiz. Undan keyin men mana shu bitta prinsip ishlatgan holda bitta texnika beramiz. Bu texnika butun dunyoda любой minimalist ishlatadi. Absolutely 100%. 99% emas, hamma. Hammasi Alex Buren jahon chempioni, dunyodagi eng kuchli xotira egasi, Lanshinger, hammasi shu texnikadan foydalanadi. 100% ishlaydigan narsa bor. Hozir men sizga 10 ta so'z beraman. Supermiyachilik yoki nima texnikadan xabar bor, o'sha texnikani ishlab yodlashga harakat qiling. Qolganlar o'zingiz uchun student odam, ko'chirish bo'yicha professional. Va bu narsa 100% bo'ladi. Bitta ko'zingizda daftarlar bo'ladi, bittasi bu yoqqa qarab turgan bo'ladi. Shunga ma'ruza aytmoqchimanki, ko'chirmoqchi bo'lsangiz, mayli hech narsa qilmaydi, lekin o'zingizdan tekshirib ko'rish uchun ko'chirmasdan o'zingiz uchun o'zingizga shu testni o'tib ko'rgan yaxshi. Yaxshi, bo'ldi, tushundingmi? Bo'ldi, sen. Так, yo'q, majburiy o'tirmay ishlamoq kerak deysizmi? Yo'q, odam bor. Bo'ldi, mayli. Все.
Noterade, Janos Bon. Universitetda emas hozir. Qaranglar. Hozir nima qilasizlar? Ruchkani olasizlar. Просто qo'yib yuboring o'zingizlar. Takrorga harakat qilinglar deb. Esingizda bormi yozing. Ket. O'sha kelsa ketdi. Voyam, nima tayyorlik qilib qatnashgan desam, qo'l ko'targan bolalar oldiga o'tmasang ham bo'ladi. Так, болды ма? Болды. Так, озгина вақт берем, ой, ма? Тесма, шошылмай. Так, кімді 100 пайыз? Кімді 50 пайыз? 90 пайыз. Кімді бітті апатла? Кімді ікіті? Так, ма? Озгина, текшер олыз. Xonimlar, hozir men sizlarga lokatsiya degan metodni o'rgataman, tushuntiraman. Metodikani oxirigacha tushunish qiyin bo'lishi mumkin. Daj ishlatish boshlaganingizdan keyin ham voqeiyat juda chuqur narsada. Mani shaxsan shokka solganlar siz birinchi marta tanishganman. Qolgan odamlarni bilmadim. Men o'ylaganman, tak, men bu buni ishlatdim. Har holda miyamizni qanaqadir bir sirga tekshiramiz. Tug'ma nimadir borki, shunaqa ishlaydi. Ali buni haligacha matematikada yangiliklarni ochaman o'zim uchun. Xo'p, hozir nima qilamiz? Hozir hamma tak udobniy turish udobniy sizlarga? Yo'q, tushdi. Turish shuna. Oyoq kiyimlar turibdi. Qiyinda turish mana bu o'tiradi. Hozir to'g'ri vakatsiya tuzadik. Tak, ham turib nima qilamiz hozir? Javob beraman. Hozir sizlar bilan vakatsiya tuzamiz. Vakatsiya tuzish o'rniga tomon boyaga to'rtta prinsiplar esingizda bo'lsa, lokalizatsiya, tasavvur, qayta takrorlash assotsiatsiya. Sizlar prinsip ishlatgan holatda biz sizlar bilan lokatsiyani tuzamizda, undan keyin shu lokatsiya orqali yana so'zlashib qolamiz. Yana lokatsiyani qayta qanaqasiga ishlatish mumkinligini sizlarga tushuntirib beraman. Keyin savollar bo'lsa berasizlar. Mana bu savollar bo'ladi ko'pincha mazmunlarda. Nega? Qon xohlaydigan o'tiradi. Qon xohlaydigan shu odam adashsin, yo'q tushsin yoki yo'tal qolsin, nima o'tiradi? Bular bor hamma joyda, to'g'rimi? Haliga ichi qoradi. Ha, et normal. Et normal. Hamma hamma nimasi bor. Har holda bittasini tushunishingiz kerak. Va shogirdlarim olib chiqamanda ba'zi so'z yozayotgan. Sochimiz Turkistonda 15 minut vaqtimiz bor edi, bitta bir prezentatsiya davomida. Biz 850 kishi o'tirgan zalda ichida. O'shanda chiqqanmiz, bitta kichkina, 7-sinf bo'lgan kichkinamiz, Timur degan shogirdim bor edi. So'z yozayotgan olib chiqdim. Olib chiqishim oldin mikrofonni oldim deb aytdim. Voqeada dedim. Bu tadbirkor o'tiribdi polnosti. Kapkatta odam. Kapkatta olamizlar, oldindan ogohlantirib qo'ydim, sababi undan oldin shunaqa qilib olgan. Bu bola, yosh bola, nomlar bir tushunarliroq so'zlayapti-da, eslab qolishga qiynashyapmiz buni. Просто o'qiya hech vaqt qila olmaysizlar, просто shunaqa ko'rsatib beraman. Bo'ldi, bo'ldi, hop, hop deyishdi. Birinchi so'z haliga akselerator. Birinchi so'z, hop, o'tirgan bitta o'g'il tirjay shu gapni. Otib o'tiring dedim. Benzin kulib oldi. Bu so'zni eslab qolmadik, keyin boshqalandi. Shuning uchun nima deydi, shunaqa savolinglar bo'lsa, men javob bera olmayman. Bering shunaqa savol, keyinlik oxiri. Hozir esa lokatsiya tuzamiz, qarab turing. Lokatsiya tuzishni o'zi boshlab qo'ydik. Uydan boshlaymiz.
uyumuzun eşiğini tasavvur kılamız. Yani sadece ciddiyirak, uyumuzun eşiğini bolcu tasavvur edin. Kıyık, taksiyonlaşmış şeyini, polizmle uşak görüşürüz mümkün. Rengini tasavvur görüşürüz mümkün. Yerkek şimdi ayarlıkçını, miyaz harfı işlediğiniz de polizleri yandı. Ayarlılar, renk koşusuyla yaşlara kadar, lisiyle de yaşlara kadar. Bu boyun azı. Yerkeğine biz ayarlılar oldu, daltonikimiz. Pamada dalgana kim var ki ayarlıkçı bu? Tamam, bizden. Bir kıl, kırıkta pamada durdu, peki hamız haklı. Aynı şeylerden düşünmemek yok. Hak oldu, bu boğar narsa. Şunun için, erkek kişiler kopru abiyon ya, aleyhisiyle, yaşlı eseyle de korktu. Masofa abiyon hareketli. Hop, demek eşiğin tasarruf edin. Oldu mu? Eşiğin hamı tasarruf oldu mu? Demek birinci lokasyamız? Birinci lokasyamız? Eşik. Eşik, çok. Tak, demek eşik. Yine de yol yürüyoruz. Demek şuna joylar lokasyası deb nomlab ketyapmiz. Birinchi lokasyasi eshigi bo'ldi. Eshigini ochib ichkariga kiringlar. Ichkariga prixojaya, там poyav zali bo'lishi mumkin. Освещенияni tasavvur qiling, uyingizdagi uy hidi bo'ladi. Ovqat hidi bo'lishi mumkin bu. Boshqa farqi yo'q. Tasavvur qiling, eslashga harakat qiling. Polnostu maksimal ko'proq aliga neyronlaringizni, ya'ni miyangizni ko'proq hujayralarni ishga solib hozir. Tasavvur qiling, hamma sentrlar yoqishga harakat qiling. Tak, tasavvur qilgan bo'lsangiz, prixojaya bu İkinci lokasyon. Cevap okulamayız. Prihoje bu? İkinci lokasyon. Çöpke rahmet. Tak. Ders yürüyemiz divan. Ders yürüyemiz divan. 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 Yani yok mu? Okula şimdiyemiz de divan. Tamam. Kol bulan. Silap görüşüyle bu konu. Tiksturası bulan harbette materyal özü gerçi. Oturup görüyordu divan yine. Demek üçüncü lokasyon? Divan. Divan. Ders televizyon. Kimdir üyüde boğa, kimdir üyüde yok. Kimdir üyüde boğmasa televizyon tasarruf koyuyor. Biz tasarruf koyuyoruz, şöyle televizyonu boğa. İyi, televizyon yok koyuyor. Yani bu sefer, hidi boğulan televizyon. Plasmas hidi boğulan televizyon. Hop, demek dördüncü lokasyon bu? Televizyon. Beşinci lokasyon, gettik, haladelinke karar gettik. Gettik, haladeli yolunu geldik. Hazinli tasavvur qilinglar, detalli tasavvur qilish kerak. Ustida nima bor? Hazinni hajmi qanaqa, bo'yi qanaqa? Tam tirillab turadi masalaningiz, ro'san? Qo'rqitishadi. Shu narsalar ishlaydigan uylarni hazinni shunaqa. Va hokazo. Bo'ldi, demak, 5-chi lokatsiya bu. Hazin. 6-chi lokatsiya gaz bo'lsin, gaz utilitar, gaz yoqmaydi. Yoq. Ovoz chiqdi. Nima problema bo'lganda? 100 alıp gelin, 100 termoregülasyonu gelmez diye zaten. Şuna alıp geleceğiz, 100'de ısırı sıkılayın, gazdan telefonu ısırı. Hoş kuyruğu var mıydı? Tamam, gönlü mü? Tamam, demek 6. lokasyon bu? Gaz. Gaz. 7. lokasyon rakı mıydı? Student üyüdeki rakı mıydı? Bırakıl. İdişte o, 2 haftada tam, no. Hayat, fayda olup, burası kımırlaşmışken yürüledi. Arkadaş, gır, işte oraya yaptı. Barçalı basıp gittin, cilkenç nerse işte konuşuyorsun. Yedinci lakatsiye bu? Hayır. Rakimini. Sekiz, duş. Gittik, duş gittik. Vanne buluşu mümkün, jacuzzi buluşu mümkün, duş buluşu mümkün. Hama da harfı. Hama da yüda sınıf kanalı. Arfalda duş, yok koruyun, soğuk su. Koruyun, koruyun. Soğuk su. Sık koruyun, en sık koruyun. Soğuk su. Hop oldu. Demek 8-ci lokasyon bu? Duş. 9-ci lokasyon unitas. Su yumağız. Ağız işitiyle kim tasavvur kullanıyor şu ağız? İşitiyle bu oldu şu an. 9-ci lokasyon unitas, 10-ci lokasyon kravat oldu. Kravat kim var? Hop, taşıyımız, yaltımız. Yok, okey. Şu, demek 10-ci lokasyon? Kravat. Demek hozir ichki qatqish narsani olganingizda o'zimiz lokatsiyani o'zimiz uchun sanab chiqamiz. 1 2 3 va hokazo sanab chiqamiz. Hozir ikki shaxs prosta xayolimizda birinchisi mana shu ikkinchisi mana shu yurib chiqamiz. Hamas chiqdimi, o'rta chiqdimi oxirida? Tak, demak, birinchisi. Birinchisi. Ikkinchisi. Прихожа, учиница. Да. Кот. Да. Вот денег алты. Да. Жетті. Да. Сәйкес. Үш. Он. Унитаз. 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 Болды, шынамды. Қасой сәл. Так.
Так, demak bu o'ta vakansiya bor. Endi bu narsa bilan nima qilsa bo'ladi? Man hozir 10 ta so'z aytaman. Man darsga yozmoq bo'lmayman. Acha. Acha yozib qo'yib olamiz, narsa eksiluvchi, sizga kerak bo'lishi mumkin. Yozib qo'yamanda keyin bu so'zlarni eslashga harakat qilasiz. Sal sekinroq tezlikda aytaman, hozir tezda vakansiyaga bog'lanmasa kerak mumkin. Так, demak, bu narsani ruschalar пространственное мышление deydi, o'zbekchasiga kelsam mekansal fikrlash deydi. Shuning uchun qaror qildim, bular gapirishdi, birinchi marta ishdim o'zbek tilida gapirdim. Mekansal fikrlash deydi. Ya'ni insonning miyasi masofa o'lchashga moslashgan. Juda bir mo'jizaviy narsa bu, haqiqatan ham. Qaranglar, qanchalik aqlli miyamizdagi mexanizm. Agar siz daraxtga chiqib, yoshligingizda 10 metrli joy 1 metrni bo'ylab bitta yerga sakinsiz, nima bo'ladi? Senaryo. Tamam bo'lasiz, 10 metrdan tushsangiz, endi katta ehtimol bilan yo invalid bo'lasiz, yo muammo bo'ladi. Shuning uchun masofani chamalash miyamizda juda ham bir kuchli tomonlardan bittasi. Yuqoy. Tupoy odam uyini topib bora olmaydi. Yuqoy tupitsa uyini topib bora olmaydi, Toshkentda yashasa bo'ladi. Ozgina yashasa bo'ladi. Yuqoy joyga bir marta borsa bo'ldi, 10 yildan keyin o'sha ko'chani tanitdi. Shu darajada yetganmiz. Hammamiz genimiz o'zasi. Bizim ko'p gurulish, qayrilish, qatta nima bor, ishtodam ismi nima, buni qatadan ko'rganmi, buni qatadan ko'rganmi, shuncha o'zbekcha gaplar, prezidentlar va hokazolarni bilamiz. Bir so'z narsaga ahamiyat bermaydi. Endi, nima qilamiz sizlar bilan hozir? So'zlarni lokatsiyaga joylashtirib kelamiz. Bular birinchi so'z, так, velosiped bo'lsin, velosiped. Birinchi lokatsiyaga nazar soling. Eshik. Tasavvur qiling, eshigimizga uchib ketdi bitta velosiped. Ovoz chiqdi. Spitsalar chiqib ketdi. Eshik ozgina deformatsiya bo'ldi, ayrildi. И как бы уже велосипед что-то тут пеше чиқиб турибди. Тасаввур қилинг. Тасаввур қилдингизми? Бўлди, демак, биринчи сўзимиз велосипед, топ-топ. Кеттик, дальше икинчи локатсияга кўзимизни ташлаймиз. Ташладик, икинчи локатсияга кўзимиз. Так, икинчи сўз муз. Муз. Şu an kristiz kotlu muz durdu. Hani kişkine haladiyle çıkarken muzu patlarası da koyuyor. Her türlü kadarası bu iyiydi. Bırak şu turuşu mümkün var. Daha sonra ileri bu olur. Oluşu mümkün var derse eski kalarlıyım. Eski kalarlıyım. Bırak mıydı bırak da adam uçken bir korsiyonu oraya ne yapışı mümkün istiyor şimdi. Oluşu mümkün var derse eski kalışı olsun. Çünkü muzu da sokluyum. Kolun ölçüyle. Kolun ölçüyle. Muz diye bulur. Hadi gel. Ne dedi? Nam bo'ladi qo'lingiz. Qo'lingiz. Chunki oxirgi. Demak, ikkinchi so'zimiz muz. Muz. Uchinchi lokatsiyada doim bir xil so'z qo'yamiz albatta. Fil. Divanda fil o'tiribdi, tasavvur qiling. Divan, kechayib ketgan, siz hayronsiz. Da. Hayronsizda i endi nima yaptingiz filni? Uchinchi so'z fil. Demak, to'rtinchi so'zimiz raketa. Raketa. Televizordan shunday olsangiz raketalar uchib chiqyapti. Uchib chiqyapti, butunlar chiqyapti. Televizordan olov chiqyapti orqasi raketani orqasidan. Tasavvur qildingizmi? Точно. Yuzlarga qaraganda. Точно tasavvur qildingiz. Bo'ldi. Demak, to'rtinchi so'z raketa. Beshinchi so'z hazinadan oldi kelamiz. Hazinadan olov chiqyapti. Studentlar bir necha odam birga yashasa, kech kuni ishlasa shu. Nima qarasiz, odam yo'q dedi. Yotar tursa, banana kirdirib qo'ydi. Xolos yo'q. Shuni o'tsangiz, ichida Michael Jackson o'tiribdi. Michael Jackson o'tiribdi, xaridaningizda nimadir yeb o'tiribdi, yo'qdi, bajarasi chumanib ketgan. Banana yeb, kuni yeb, kuni yeb, siz hayronsiz. Yo'qdingiz xaridaning. Demak, 5-inchi so'z Michael Jackson. Olta, gaz yoqamiz, tanga oldingiz. Ustiga tangani qo'yinglar gaz ustiga. Katta tanga yoqdingizlar. Katta tanga. Tang qizigandan qizilib ketdi. Tanga nima? Qizarib ketdi. Qo'lingizni tekizing yana degan narsa. E, kuyib ketdi. Kuyib, shu qis qilishga harakat qiling. Demak, oltinchi so'z. Tanga. Oltinchi so'z. Tanga. Oltinchi so'z tanga. Oltinchi so'z tanga. Uşu lokatsiya qo'yaring, gazga qo'ydingizmi tanga? Uşu gaz. Endi 7-chi lokatsiyamizga ketamiz. Bu
Rakete, işte olanda. Demek lüstra. Yetin sözümüz lüstra bulsun. Kağıtta lüstra, çoğalı lüstra yüyasın. Rakete, işte olanda. Asarap soru kere tam asker. Lüstra yüyasın, sonra yok. Demek yetin söz, lüstra. Nasıl olur kılıyla yaşlar, konsentrasyon şu ile. Sekizin sözümüz, sekizin çılakatıya varamız, duş. Duş tekinde çoğalı. Şunu atsız, Madagaskar'daki bigimot. Demek, 9 söz, kül. 10 söz, yol bas. Ola geçmek, sen şöyle yoksiz, ooo, yol bas, oturdu. Şimdi oturdu, işte oturdu. Kıraat, fragment sorunu yapmış şeker, sahar olsun. Şöyle tam, divan da fiyat edemiyor, fiyat edemiyor. Sen kamera olmuş, yine hafı aldı da. 10 söz, yol bas. Yol bas. Gol, yerler bakılarız. Rüçken alırız, şaşırmayın. Lakasyalarımız, sözler iketçe geçeğine olmuş. Şaşırmayla birbirine geçişiyle şey yapmaz. Hayızdır vakatlarının numarı yok olup olmamızda hiç narsa demeyin. Hatta okuluş bu 100% tabi narsa. Yesler çıkaracağım, en son için tabi Kim boya yolda onlarda az 100% yolda. Tamam. Ama sözünü cevap edelim. Ama böyle yazmadım mı? Ben lazım. Esimizde var. Birbirini takalım. Dayan mısın? Tak. Birinci söz. İkinci söz. Rus. Üç. Fil. Dört. Rakibet. Beş. Rakibet. Yedide yüz lira. Kimse? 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 Yuvar. Yuvar. Bu ziyeri bu ziyeri kapsayacak. Bak, hayır. Bu narsada... Hadi, bir tane narsada kurdu. Lakası yedin. Açam aile etme. Açam aile etme. Demek ki, lakasıyla bu narsada işleştiğini ben okul hiç bilmiyorum. Cevap. Yaklaşım yok ki. Tak. Ne demek bu bilmiyorum. Her halde ben birinci madde olsun sözlerine koyuyorum da. Lakat seyrede. Ben hayran koyuyorum da demek ki benim niye bu nakışı. Yani çözde bir mekanizm. Ben sahibi ki bu nakışı bizim başımızda var. Demek ki muz bir kroşka da tutup, fil divan da oturup. Kaytar gelmiyor bu nakışı. Yerde getirip durmam divan da kim dedi? Siz kaç neyiz? Kaytar siz başka narsasınız. Yani kızıkı buna hamaya odişletse bu olanı. Просто механизмлар o'ziga yarasha har xil undan tashqari trenovka orqali, misol uchun agar jahon chempionatlarini ko'radigan bo'lsangiz, odamni tasavvur qilish uslublarini shu darajaga yetkazganki, raqam yodlashda, raqam yodlashda har 3 raqamni eslab qolish uchun 1/125 sekund vaqt ketadi. Tushunishingiz uchun. 80 raqamga 9 sekund, 8 sekund sarflaydigan sonlar, ketma-ketligini eslab qolish. Normallari 1 kun vaqt sarf. Normal inson 1 kun. Ya'ni hammasi lokatsiyalar orqali İtak, rakamla hesap konuşma mümkün var ki vakitse orta değişiklik mümkün. Hesap konuşma mümkün oldu aslında o günde. Sistemi kimde var? DOE major mu? Kimde major? Major mu? Major DOE'yi kim işletiyor? Demek o ziger dizimle bu sistemleri bu. Ama selike vakitse bunu kupa işletiler. Vakitse'nin plus tamamlar şundaki. Eğer vakitse üzeri tarafada informasyon koyuşu organizasyiz. Vakitse'nin Google üyelerse bu. Ben şuna diyeyim. Google Facebook'a ilk var mı? Sonuçta ben de kere yapıyorsam, bu şeyler sana öylesem bu oldu, bu şey lakatsiyeye ben tasarımı var koydum. Bu sonuçta, tenge. Kere'nin lakatsiyeyi paylaşım oldu. Milyon da lakatsiyeyi bu senin için anladı. Ben şu 250 litre rakamı istedim, koyarım diye, ben hani şu lakatsiyeyi koydum diye. Bana hazır günde 2000 litre lakatsiyeyi var. Hamas'ı Japon için bir adı kişilerin profesyonel lakatsiyeyi. Bu bir. İkincisi de,
Sizga beradigan bitta tavsiyam shundaki, imkon qadar tezroq o'z yeringa yo'nalishtiringlar. Agar nima texnika o'rganmoqchi bo'lsangiz ham, xotiraga professionallarga o'qib chiqmoqchi bo'lsangiz, u bitta yo'nalishda qolishga xohlaysiz. Bitta yo'nalishda qolishga. Kimdir agar hamma narsani zo'r eslab yurishi mumkin deb o'ylaydigan bo'lsa, men dadamning telefon raqamini bilmayman. Misol uchun, kontakt turib. Lanshenta dunyodagi eng kuchli ustoz. Eslab qolish kerak. Alex Myurner, jahon chempioni, 3 karra jahon chempioni, tarixdagi eng ko'p ball to'plagan insonni eslab qolish bo'yicha tarbiyadagi odam aytadi. Agar deydi, yozib olish imkoni bo'lsa eslab qolma. Juda ham ko'pimiz bekorchi narsalarni eslab qolamiz. Juda ham ko'p odam keladi, mana unga aytadi, o'nta til o'rganmoqchiman, davom etib ketdim. Nima qilasan? O'qish kerak inson mana shu. Xafa bo'lmang, kim o'nta til o'rganmoqchi? Oldin aytganda yarim yil ko'tarib yo'q, gap shundaki, hayot qisqa, hayot o'ta qisqa. Professional ishingiz ham qisqa bo'ladi. Jay ishlasangiz 60 ga ishlaysiz. Ito 50 dan 45 dan yo'q, passiv bo'ladi degani. Asosiy ochilishni 35 gacha bo'lgan ko'pchilik odamlar, olimlar ham boshqa narsalar, aqlimda deydi. Ya'ni miyamiz qariydi, energiya ketib, hokazo bo'ladi. Shuni hisobiga dashi buyuk odamlar oladigan bo'lsa, misol uchun xotirasi eng kuchli insonlardan ko'pchilik ham Lubov O'zbekistonning yonidan oladigan bo'lsak, Imom al-Buxoriy. Keyin Amerikaning insonlari ham tashqi kino olish. Genius degan kino bor, ko'rsangiz, ingliz tilida ko'rish mumkin. Dahshat kino al-Buxoriy haqida biografiyasi haqida Imom al-Buxoriy hadisshunos bo'lgan. U hadislarni varaqlab hisob qilgan deyishadi. Bu narsani yangi tekshirish imkoni yo'q, lekin bu narsani tasdiqlaydigan zo'r narsa bor. Imom al-Buxoriy faqatgina hadislar bilan shug'ullanadi. Shaxmatchilar bilasizmi, kim master shaxmatchilar edi? U bo'lganda o'zingizdan tanishingiz bormi? Misol uchun menda master Fide bor, bitta tanishim Jahongir aka degan. 4 ta 5 ta shaxmat doskani terib bersangiz, ko'rib chiqib eslab qoladi. Bir hafta oldin o'ynagan narsasini esda turish mumkin. Beshvatan adat misol uchun jahon chempionatidagi hamma partiyalarni esda. Emmanuel Lasker hamma partiyalarni esda turadi. 200 ming ta partiya yoddan turadi. Lekin xotirasi boshqa narsalarda oddiy insonlik kerak. Terapevt shuni diagnoz ko'rib, yangi diagnoz bitta test qildi. Bu narsani professional xotira deydi. Qancha yo'nalishsiz test topsangiz, qancha yo'nalishsiz mukammal bo'lsangiz, shunchalik kuchayasiz. Deyarli 99% inson mustasnolarga o'rachiz mumkin. Ha, men bucha ikkita yo'nalishda kuchayganman, ha. Lekin ular mustasno. Ular mustasno. Bir kishi lotereya yutsa, lotereya yutarkanman, hamma yana o'ylaymiz. Bittik mustasnolar hamma joyda bo'ladi, bu normal. Lekin obshi avyomni qaraydigan bo'lsak, tan olaylik, biz sizlar bilan qanaqadir bir talantmasmiz. Shu oddiy odammiz. Kimdir universitetda o'qiydi, kimdir tadbirkorlik qiladi, kimdir qanaqa qaraydiganasi bor. Shuni hisobiga biz ko'p ishlashga majbur bo'lamiz. Juda ham ko'p mehnat qilsa ozgina rezultat bor. Ko'p qoladi. Tilga tegishni rasmiy bo'lmasa, boshqa narsaga tegishni rasmiy. Shuning uchun imkon qadar tezroq o'zingizni yo'nalishingizni tanlangda. Lokatsiyada borsa, lokatsiyalarni ko'paytiringlar, sahnaga chiqishni ishlatinglar. Slaydlar bor-ku, slaydda tanlasak, slayddagi rasmlarni lokatsiyaga qo'yib, 5 slaydda gapirishlar ham bo'ladi. Bitta lokatsiyadagi nima gapirishni eslab olsa, 3 ming gapirsanglar ham bitta lokatsiyaga, 10 ta lokatsiyaga u yarim soat bitta kech. Tushunsam? Bemalol gapirishdim. Так, shu DNA tebi juda uzun dars bu. Lokatsiyadan oddiy misol uchun mana lira aytdim. Masalan, o'g'lingizga keldim. Birinchi lokatsiyaga o'zini qo'yish mumkin eshikni oldingiz. Mana tasavvurlar masalan, o'g'lingizga kelishimdan oldin misol uchun speech tayyorlaganimda birinchi lokatsiyada o'zim turardim. Ikkinchi lokatsiyada aytaylik, xotira prinsiplari turadi. Xotirasi kuchli insonni o'qib qo'yardim. Haliga Alex Myurner turibdi, prinsipga menga zarba qildi. Mana hafa bo'lgan prinsip, ya'ni xotira prinsiplarini eslatardi bu obraz mana uchun. Keyingi lokatsiyaga lira lokalizatsiyani qo'yardi, mana lokalizatsiya bor-ku, location.
belgisi vahokazo divanda belgi turardi. Imamga chiqqanimda men birinchi lokatsiyaga qaradim-da, ya'ni birinchi slayd slayd bo'lardi mana shu. Men qaradim, mana sizni davolamay vahokazo vahokazo ikkinchi slaydga qaradim. Hozir men sizga xotir prinsipga aytib beraman, vahokazo vahokazo. Birinchi prinsip u keyingi lokatsiya turibdi, ikkinchi prinsip keyingi lokatsiya turibdi, uchinchi prinsip keyingi lokatsiya. Vahokazo. Repetitsiya paytida prosta bu narsa sizga yordam berishi mumkin. Odatda spikerlar spich qilib turganda kichkina kartochkalardan foydalanishadi. Kichkina kartochkalarga kalit so'zlar yozib olishadi. O'sha kartochkalarni lokatsiyaga qo'yish mumkin. Ya'ni sizni xayolingizda presentation bo'ladi, prezentatsiya bo'ladi, buni sizdan boshqa kim ko'rmaydi. Shu. Endi u praktika orqali ba'zi narsalarga emergent xususiyati bor-da. Emergent xususiyat degani jarayoniy xususiyat. Prosta velosipedni mantiqiy chizib berib, havo qarshiligi, yer tortish kuchini formulasini berib, qanday bilinish o'rgatgan bilan minib ko'rmaguncha bilolmaysiz. Bu yerda ham prosta vakansiyani tuzib, spichni ishlashga harakat qiling, o'zidan o'zi oshish boshlaydi. Yana savol bor. Assalomu alaykum. Asim Azizbek. Avval shunday imoratda 8 soatdan 14 soatgacha qanaqa vaqtli mehnat qilishimiz mumkin? Keyin uni o'sha moslashganimizda doimiy bo'ladimi, doimiy bo'lmaydimi yoki masalan biror muddatga tayinlanganda bo'ladimi? Aqliy mehnatdan savol, rahmat. Qarayli, savol shunaqa bo'ldiki, aqliy mehnat jarayoni qanday qilib uzaytirish mumkin? 8 soatdan 14 soatgacha deyilyapti. Bitta narsa tushunishingiz kerak. Uzoq aqliy mehnat uzoq haligunaqaga o'xshaydi. Og'ir ishga o'xshaydi. Agar yuqori darajadagi aqliy mehnat bilan shug'ullanib turgan bo'lsangiz, mana kim 100 ta tortib olmaydi? Bormi shunaqa? Bitta 100 ta kim chiqadi? Uncha-munchasi mana juda bir zo'r shug'ullanadigan paytimda 20 ta tekis tortib oladi. Undan oyoq uzi qiynab. Yo uzi zo'r ikkita tushib chiqmasangiz chiqib olmaysiz. Uncha-muncha odam 100 ta pul 20 ta tortib oladi. Ko'pchilik. Lekin 3 ta tortib dam olib, 3 ta tortib dam olib, kim 100 ta tortib oladi? Ko'ryapsizmi bu? Ya'ni aqliy mehnatda bo'lish bo'lsa, misol uchun 25 ming dam olib, 25 ming ishlab, 5 ming dam olib, to'g'rimi? 8, 9, 10 soatdan ishlash mumkin, charchamasdan, prinsip. To'xtamasdan ishlash borasida marafonchilar 1 yildan necha marta marafon yuguradi, kim biladi? 2 marta uzoq. Professional dunyodagi eng kuchli marafonchilar 42 km yurish uchun 6 oy davomida 6 oy masofalarni qilib yuguradi. Habib 1 marta yil turishadi. Asosiy jangga professional jangchilar 1 marta 2 marta turishadi. Ya'ni unaqa pikum nagruzka ko'p bo'lishi kerak emas. Inson organizmi ko'p narsaga moslashmagan, mo'rtmiz. Bu shapatursiz odam o'chadi. Hozirgina kichkinagina bitta virus kiradi, shu bilan so'y yo'qsiz, men barqat bo'lganman. Shuning uchun aqliy mehnatni chidamliligingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, og'ir aqliy mehnatni 2 haftada bir marta, 1 oyda bir marta o'zingiz majburlab o'tirib bajaring. Masalan, 4 soat to'xtamasdan kitob o'qish. Qiynalib ketsangiz, lekin qolada period ham 1 oydan 1 oyda bir marta yoki 2 haftada bir marta bo'lsa, qolgan payt tanaffuslar bilan ishlash kerak. Bunaqada istashiya bo'ladi, ya'ni resurslar ketadi, siz вообще dangasa tugul, super dangasa bor, o'zingiz yaniki student ketayotgan kasallik bor. Lekin o'ta bir dangasalik bosib ketdi. Shuning uchun aqliy chidamlilikni oshirish uchun ba'zida misol uchun bir oyda bir marta aqliy marafon qilish kerak. Yana qo'l bo'lmasdan rahmat, sog' bo'ling.